Rahmat aka. Arzimaydi. Bo'lmasa, men bora qolay, oyi. Demak, bularning hammasi o'yin bo'lgan ekan-da. Mashinangga solingan dorilar, ering bilan bo'lgan ishlar. Mana bu to'y mojarolari. Shu o'gay qizi bilan men bilan rosa o'yin qildi-ya. Shuncha yil bu bilan dugona bo'lib bilmagan ekanman. Hammasini o'zim quloqim bilan eshitdim. Agar o'sha telefonimni topib olsam, sizlarga ham eshittirardim. Tushunarli qizim. Hali bularning hammasining hisobi bor. Mayli, men ketdim, oyi, yaxshi o'tiringlar. Men hozir kuzatib kelay, oyi. Aha. Qani yur. Xayr. Bilasizmi? Turmush o'rtog'ingizni sog'ligi haqida hozir ijobiy fikr ayta olmayman. Qancha umri qolganini ham bilmayman, to'g'risi. Biz meditsinada bunaqa paytda 70 ga 30 deya olamiz. Organizmlar har xil bo'ladi. Kimdir bu saraton kasalligini osonlik bilan yengib o'tadi. Kimdir esa aksincha. Siz hozir siqilmang. Albatta biz qo'ldan kelgancha harakat qilamiz, barcha muolajalarni qilamiz. Qolgani esa Allohdan. Menga turmushga chiqishga rozimisan? Xo'sh, rozimisiz? Ha. Tabriklaymiz. Bo'lmasa sizlarni bugundan boshlab qonuniy er va xotin deb e'lon qilaman. Faqat mana bu hujjatga qo'l qo'yishinglar kerak bo'ladi. Xayriyat. Marhamat. Qani, marhamat. Ana endi dugonalaringiz tabriklashsa bo'ladi. Nikoh haqidagi guvohnoma. Imovda baxtiyor. Erkin aka, namuncha zo'r. Nima, shu yerda yashaymizmi endi? Ha, albatta. Nima sen vagonda yashaymiz deb o'ylading? Yo'q, shunchaki men unaqa tasavvur qilmagandim. Oshxonani ko'rsam maylimi? Issiqda ham, sovuqda ham qo'shni kurtka kiyib yuradi. Ha, unda sen meni uchrashuvga taklif qilyapsan, shundaymi? Lekin bugun afsuski men bandman-da. O, sizda qanaqa planlar? Bugun meni ham uchrashuvim bor. Sen menga ishonsang bo'ldi, Nargis. Erkin aka, bo'ldi, nimalar deyapsiz? To'yimiz o'tdi-ku, qolgani bir gap bo'lar. Nima qilsam bo'ladi? Ko'naymi, ko'nmaymi? Mayli, qo'ng'iroq qilingchi. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz aka? Yaxshi, rahmat. Kim bu? Bu men, Meva Expert Holding rahbari.
Ha, esladim. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Mana bu raqamimni qayerdan oldingiz? Axir bu raqamni hech kimga bermagandim. Do'stim, sizni kechagi taklifingizni o'ylab ko'rdim. Ochig'i, menga ma'qul keldi. Shu sababdan sizni topishga qaror qildim. Eski raqamingizga telefon qildim, o'chib berdi. Xohlasangiz, siz bilan ko'rishib olsak bo'ladi. Xotirjam ko'rishib gaplashib olardik. Yoningizga borsam bo'ladimi? Yo'q, bu nima deganingiz? Men o'zim boraman. Sizni ishdan qo'ymay. Soat nechaga ko'rishamiz? Xo'p. To'rlada. Bo'ladimi? Bo'ldi, kelishdik. Unda men o'taman. Yaxshi. Mayli. Sen hali meni singlimni xafa qilib, yana men bilan o'yin boshlamoqchimisan? Kalamush. Ko'ramiz. Aka, Kel singlim. bezovta qilmadimmi? Yo'q, bemalol. Assalomu alaykum. Va alaykum. Kel, o'tir. Ishlar bilan charchamayapsizmi? Yaxshi, rahmat. Yaxshimisiz? Bo'ladi. Nima bo'ldi? Biz tomonlarga tashrif buyurib qolsan? Aka, sizni yoningizga bir iltimos bilan kelgandim. Xo'p. Nima iltimos ekan? Aka, meni ishga oling. Bilasiz, buxgalteriyani yaxshi bilaman. Faqat Erkin akam bu haqida bilmasliklari kerak. Chunki har doim men ishlaymasam uyda o'tirasan deganlar. Agar eshitsalar, jahllar chiqadi, xabaringiz bor, hozir ularni mazalari yo'q. Davolatmasak bo'lmaydi, ahvollari yaxshi emas. Ish so'rashni qara. Bu kompaniya oilamizniki. U degani seni ham haqqing bor, to'g'rimi? Necha marta aytdik, birga ishlagin. Mana shu yerdan o'zingga biznes qil dedik. O'zing-ku yo'q deding. Mana, xohlagan payting ishga kelishing mumkin. Rahmat aka. Bilardim yo'q demasligingizni. Kecha oyim oldida gapira olmadim. Madina qayerga ketdi o'zi? Qiziqib ko'rmadingizmi? To'g'risini aytsam, qiziqqanim yo'q. Ana kuni xat yozib ketibdi. Uyga borishim kerak. Menda xavotir olmang. Oyim mazasi yo'q deb. Xo'p dedim. Telefon qildim, o'chib. Nomerni almashtirganman. Aka, bilmadim-ku, lekin juda ham yaxshi qizga o'xshardi. Chaqon edi. Balki taqdiringizdir. Bilmadim. Aytganingdek bu yo'q taqdir. Kevrsinchi, qani, ko'ramiz. Xo'p, qachondan ishga tushmoqchisan? Kakras menga bitta yordamchi kerak edi. Mana menda o'sha yordamchi. Qachondan ishga tushay? Xohlasang hozirda. Zo'r bo'lardi. Qizliga aytaman, birorta chiroyli xonaqa beradi, o'zingga moslab. Zo'r bo'lardi. Shunaqa qilamizmi? Xonangni ko'rsataymi? Ancha bo'ldi kelmaganimga. La'nati. Buni nimasini yoqtirib qo'ygan-a? Shu qizi ham dedi yo'q de. Qani? Ya. Buni kodi ham bor ekan. Qanaqa qilib aytsam ekan-a? Mayli. Har holda telefoni menda. Alo. Oya, assalomu alaykum. Qanaqa va'da, oya?
Oyi, keling. Shuni ertaga qoldiraylik. Bugun ish yuzasidan muhim ishlarim bor. Xo'p, oyi bo'ldi. Uchrashaman dedimmi? Faqat ertaga. Oyi, bo'ldi. Qarang, oldimga odam kelib qoldi. Men sizga xaliroq qo'raman, xo'p? Mayli, xo'p. Xo'p. Aha, xo'p. Boshlandi yana. Xo'sh, qalay? Yoqdimi Zo'r xonim? aka. Yaxshi. Ancha o'zgarib ketibdi. Ha, ancha o'zgargan. Endi to'g'ri. Boshida ancha qiynalishing mumkin. Chunki bu ishxonaning sistemasini o'rganish bor, boshqa bor. Lekin ishonaman, qo'lingdan keladi. Uddalaysan. Xona yoqqandan xursandman. Agar yoqmagan bo'lsa, boshqa xona qilib berishim Voy, mumkin. bu nima degansiz aka? Yoqdi albatta. Yoqdimi? Bu xonada sandan oldin bitta Bahodir aka degan odam bor edi. O'sha odam ishlab ketgan. Agar to'g'ri kelmasa, o'zgartiramiz. Yo'q, hammasi yaxshi. Yaxshimi? Nargiz. Mana yarim soatdan keyin uchrashuvim bor. Juda muhim uchrashuv. Sen xonangga joylashib bemalol ishingni qil. Agar qanaqadir nimadir kerak bo'lsa, qizlardan so'rasang beradi, xo'p? Xo'p aka. Men ham kiraman hali ishlarni bitkazib, xo'p? Kelishdi. Xo'p, Jasur aka to'xtang. Tinchlikmi? Hammasi uchun rahmat aka. Qiziqmisan? Yaxshi ham borsiz. Sog' bo'l. Xo'p. Xo'p. Och eshikni! Uydasanlar, ochinglar! Abbo, bir yordamchi olmasam bo'lmaydi shekilli. Kim? Yana men. Qani meni qizim? Ha? Qani? Meni qizimni topib ber. Menga qarang. Siz o'zingizni bosib oling, tushundingizmi? Men sizga oldin ham aytganman, endi ham aytaman. Madina bu yerda yo'q. Men uni shunchaki mana shu uyni ishlarini qilish uchun, yordamlashish uchun chaqirganman. Pulini oldi, ketdi. Mendan nima istaysiz? Menga qara, aldama. Eshitdingmi? Mana shu yerda Madinani qul qilib, majburlab olib o'tirsizlar, sizlar. Ishlatib. Nima deyapsan? A? Maqsading nima o'zi, a? Shantaj qilib pul olishmi? Nima? Ayt, qancha kerak? Meni pul oladi deb o'ylayapsanmi? Ha? Mendan pul bilan qutulaman deb o'ylayapsanmi? Ha? Nima deb o'ylayapsan? Voy. Unda nima xohlaysan mendan? Menga Madinani topib berasan. Menga qara. Men senga Madinani topib bermayman, tushundingmi? Bor. Ana, kimga borsang bor, tushundingmi? Menga qara, nech pul bermoqchisan o'zi? Bir tiyin ham bermoqchi emasman. Qani? Nima? Chiq bu yerdan. Menga qara, hali hammangni qamataman. Shallaqa. Bermaysan a? Chiq. Ko'ramiz o'shani. Chiq. Men ichki ishlar xodimiga Chiq boraman. dedim. O'rgildim. Sendagi shallaqadan. Mayli. Faqat yuklan chiqarishni bo'ynimga olaman. Agar kelishdik desangiz, qolganini o'zingiz bilib, olib kelib, o'zingiz ortib, ma'qul kelsa shu. Albatta. Bu yoqdan xavotir olmang. Qachon chiqib ketmoqchisiz? Men avval ularni topib olay. Bu yog'i bir gap bo'lar. Axir, adashmasam, kecha tayyor dedingiz-ku. Ha, bilasizmi? Men buyurtmani miqdoriga qarab ishlayman. Shunda yaxshi soqqa qoladi. Bu yoq endi siz ishingiz. Faqat bilasizmi nima? Foydani 70%ni men olaman. Maylim. Siz nima desangiz shu. Qiziq. 70% desam ham qarshilik bildirmadi. Buni niyati aniq boshqa.
Mayli. Kelishdik. Ertaga xaridorlar bilan kelaman. Salomat bo'ling. Kutaman. Sog' bo'ling. Madina, menga qara. Sen vaqtinchalik bu uydan chiqib ketishing kerak bo'ladi. Chunki men adolatni butun mahallasida sharmanda qilmoqchiman. Hazillashyapsizmi? Axir siz bilan kelishuvimiz bor edi. Aksiyalarchi? Qo'rqma. Men shunchaki uni qo'rqitib qo'ymoqchiman. Ozgina vaqt o'tib yana qaytib kelasan. Qachonligini men o'zim aytaman. Lekin men shu vaqtda qayerga boraman? Mana u pulni olganda biron joyga dam olishga chiqsang ham bo'laveradi. Xohlasang uyingga bor. Xohlasang toqqa chiqib dam ol. Menga farqi yo'q, faqatgina telefoning doim yoyingda yoniq tursin. Hech kimga javob bermaysan. Faqat meni telefonimga javob berasan. Tushundingmi? Ishqilib meni rejalarim buzilib ketmaydimi, opa? Sen xotirlanma. Senga hech narsa qilmaydi. Nimalar qilayotganingizni umuman tushunmayapman. Sen o'ylagan barcha orzularingga erishasan. Ishon. Ana tanishing bilan gaplashdingmi? Madinani topibdimi? Menga qara. Men bilan o'yin qilmayapsanmi? Yo'q, bugun 3-marta boribdi. Lekin men ham ancha vaqtdan beri ko'rmayapman uni. Men u ablahga vaqtinchalik biror joyga borib turgin degan edim. Ahmoq butunlay ketgan shekilli. Telefonimga ham javob bermayapti. Mayli. Bir tomondan aloqaga chiqmay turgani ham yaxshi. Vaziyatdan biz to'laqonli foydalanib olamiz. Qanaqasiga? Sen borib adolatni ustidan ichki ishlarga ariza yozasan. Nima deb yozaman? Qo'shnimnikiga har kun bir ayol baqir-chaqir qilib kelyapti, to'polon qilyapti deysan. Bu yerda bir gap bor deysan. Ular bir qizni uylarida majburan ushlab o'tirishibdi, unga sug'um o'tkazishyapti deysan. Har kun uylardan baqir-chaqir, yig'lagan ovoz eshitiladi deysan. Qo'limdan kelarmikan, opa? Keladi. Qachon yozish kerakligini men senga o'zim aytaman. Xo'p. Bora qo'y endi. Birov ko'rib qolmasin. Xo'p, opa. Mayli, xo'p. Dadasi, qachon kelasiz? Madina uyda yo'q, ketib qolgan. Bir ayol har kuni uni so'rab keladi. Voy dadasi, men hech narsa deganim yo'q. Men nima dedim? Indamasdan ketib bordi. Xavotir olmang dadasi. Men ham qarab turganim yo'q. Xo'p bo'ladi. Xo'p, ehtiyot bo'ling. O'zingizni asrang dadasi. Nimagadir ko'nglim g'ash. Yana nima bo'ldi? Tinchlikmi deydi-ya? Hech narsa bo'lmagandek. Xudodan qo'rqmaysanmi? Shuncha ish chiqib turib, nimaga hali ham ozodlikda yuribsan? Sen mana shu qilgan ishing uchun militsiya oldida javob berasan. Militsiyaga borib ayt unda. Ha?
Men o'sha erkinni yo'q qilmoqchi edim. Mashinangga ham dorini men solib qo'yganman. Ey, bularni hammasi senga erishish uchun edi. Bilasanmi nima? Ana endi qilgan ishlaring uchun hammasiga birma-bir panjara ortida javob berasan. Bularni hammasini oqizming-tomizming tegishli joyga yetkazaman. Ko'ramiz ahvolingni. Nargizaxon, hali ham yosh bolasizda. Sizni bu quruq gaplaringizga itam ishonmaydi. Agar men bu shahlo ko'zlarim bilan ularni ishontiraman deyotgan bo'lsangiz adashasiz. Bizni organ xodimlar bunday qosh ko'zlarga ishonishmaydi. Ha, yana bir narsa. Agar men advokat yollab sizni gaplaringizni o'zingizga qarshi qo'llasamchi? Sizni tuhmat qilayotganingizni isbotlab bersam, o'zingiz qamalishingiz mumkin. Dalil bo'lmasa, qamalmayman deysanmi? Ha, aytgancha. Men bu gaplarni o'z og'zim bilan emas, o'z og'zing bilan gapirasan. Chunki menda dalil bor. Yaxshi bo'ling. Tinchlikmi? Ha, shunchaki o'zim ertangi ishlarni o'ylab qoldim. Mayli, unda siz ertaga ko'proq xaridor toping. Lekin shoshilmang faqat. Xavotirga o'rin yo'q. Siz o'ylamang. Hammasi nazoratim ostida. Ishonma, Sog' bo'ling. yaxshi yetib oling. Sen men bilan ko'rishing kerak emas edi.